hozirgi yo'lda yurishning maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozdilar. Men birovga ishonmasdan, nimaga desang birovga ishonsa yolg'on gapiradi, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri, sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqrid qo'rib yurib bo'lmaydi haqiqatan. 1 hour later. Denov yo'ldamiz, o'sha prisla o'tirib yamalab qaraydi. Shunchalikki, yo'ldagi obochinadan ketishni ma'qul ko'rayapti. Obochinadagi tosh yo'l tekisroq chim asfalt yo'ldan ko'ra. Bunisi mana Kobuldan o'tib olishga majbur bo'ldi. Va men ham shunday qilishga tasdiqlar bo'lsinki, majburman. Bu SSR tarqagandan beri asfalt qilinmagan mana shu yo'llar bor. Endi moy oqib ketgan qazilma mashina takbagini urib olgan bor. Chiziq bo'lib turibdi hali moy. Moyda zona shu bo'ldi. Ishlar boshlandi deydi. Biron joyda bir qurilish texnikasini hozircha ko'rganim yo'q. Sonra narroqda bo'lishi mumkin. Yama mana Kobult kim bor edi dedi. Hoy, endi umuman ishlamagan. Endi mana shu Surxondaryo viloyatida rahbarlar mustaqillikdan beri bo'lgan 14 ta 15 ta rahbar birortasi ishlamagan. Birortasi e'tibor qaratmagan. Nima uchun bilasizmi? Mana shu hudud Qumqo'rg'on tumaniga qaraydi va xaritaga qarasalaring Qumqo'rg'on tumanining chekkasidan o'tib ketadi-da. Qumqo'rg'onni parvoyiga ham kelmaydigan yo'l bu. Oysun bilan Denov Oltinsoy qilay desa, ular territoriyasi emas. Rost shunaqa ekan, kimgadir biriktirib qo'shib berib yuborish kerak yo Boysunga yo Denovga yo Oltinsoyga bu joyda shunday qirqib. Ertaga ham yangi asfalt qilinar beri haligi katta pul ajratib qilinyapti 111 km deyapti. Shuna keyin ham qaramaydi-da Qumqo'rg'on tumanida yo'lni. O'zini yo'lni qilmayapti, mana bu yerda Elbayanga chiqib ketgan, chala tashlab ketgan qashar bilan qildik deb. Tezlik yerdan shu 20-22 maksimum 25 ga chiqarish mumkin. Bundan tez yurib bo'lmaydi. O'zi mana shunaqa dabdala yo'l bilishimcha 20 km, 25 km atrofida 1 soat yurasiz. Prezident o'sha kuni boshqa tomonlarda yo'lda haydadi-da. Bu yerga olib kelib ko'rsatilganda o'ldirardi bular hammasi. Shunday do'sti salt chiqarib o'tardi hammasi. Peshonasidan. Bo'ladi. Hamba mashina o'ng tarafi ketdi. Tepadagi pachivniklarim bilmasa shaqa shuqurib qoldi uchun. Qani biz belgiski trassalarimiz. Mana yorug' qaraylarini ko'rinadi. Mana shu yo'l markaziy yo'l. Masalan, Denov katta tuman. Sariosiyo, Oltinsoy, Uzun tumanlari bilan Tojikistonga o'tib ketadigan yo'l. O'z iPhone'da tushiryapman buni. Stabilizatsiyasi ham zo'rda. Sizlarga qanday mashina sakratganda ham hali qilmaydi bu. Bu qismiga sal tosh boshlar to'kib ishlar boshlandi. Haqiqatan ham berish kerak bu yerda. Hozircha shag'alayotgan ko'rinishda. Greyder bilan surgan o'sha yamalar to'lgan. Tosh yo'lda degan chang yotibdi. Endi ishlar boshlanyapti shekilli. Xohlasa yaxshi bo'lib qolar. Musulmonchilik sekin-sekin mana 45 yil deganda asfalt qilmoqchi bo'lyapti joylar ham. Lekin ertaga asfalt qilingandan keyin yerdan kamazlarni ortiqcha bilan yuk bilan yurishini butunlay taqiqlash kerak mana. Ko'rasizlar, yozgi kuni asfalt qizib ketadi. Kamazlar 20 tonnalik kamazlar 50 tonna yuk tortib oladi. Mana shunaqa banandlikka chiqishlarni kaleya qo'yaradi-da mana shunday qilib. Garmoshka qilib, o'rtasini o'yiq ariq qilib, rasvoy radda qiladi.